Şer böyle yaptım. Bu doğru. Ben şehir kullanımda. Görünüyor. Evet, bunu yaptım. Hop. Assalamu alaikum. Yani hürmetle. Aleyküm selam. Zaten kuzatı buraya etken. Yani, kadırda o vatandaşla. Orta ona. Cazı rakat sizge katta korakmar. Vakti zayca etkiz için bugün. Cuda ham. Kızı karlı mavzulardan bittası bugün. Nasıl kısa sizden. Yaptaşlarımız sizden organlarımız. Sizden. Bugün siz bizdeki mentor. Şu soha boyunca. Cüden fırsatımız. Başlangıçta bu masam siz tomondan şu özellikle tecrübeler yazıp da ayeti verseniz ki en kattaş uçlar tomondan ki moderatörümüz Bezdakam tomondan sağol cevapla gibi otomorsak yaşı buladı. Avalan bar şu hama katnaşçılaga assalamu aleyküm deyimiz. Aytilgandek Jasurbek Karimovman. Xo'sh, buni boshlashdan avval avvalgi videolarni ko'rgandim. Men ham Saidahro akaga o'sha ba'zi narsalarni olmaylik qo'ysam, shu bizda ham o'zim sezdim, ko'p bo'lar ekan, ya'ni ko'p uzoq O'zbekistondan uzoqda bo'lganligimiz uchun ba'zida shu yaponcha, ba'zida inglizcha so'zlarni bilib-bilmasdan ishlab qo'yar ekanmiz. O'zbekcha bo'lmagan. Shunaqa bo'lib qolsa uzr deyman. Va qanaqadir joyda shunaqa tushunarsiz so'z ibora qo'llagan bo'lsam, darrov so'rashim mumkin yoki kerak bo'lsa ham. Keyingi Menga o'sha menimcha bu yerda ham ko'pchilik qatnashchilar avval videolar ko'rgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun men ko'p narsa qaytarilmasin deb niyatim, agar shunaqa bo'lsa, avvalgi gaplarni qaytarmasdan imkon qadar qo'shimcha ularga bo'lsa shunaqa niyatim bor, qo'shimcha qilish, lekin avvalgi gaplarni qaytarish niyatim yo'q. Shuning uchun menimcha kimdir buni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsa, boshqa o'sha uyajni avvalgi videolarini ham ko'rsa, shu mentallik bo'yicha menimcha maqsad qilmoq bo'ladi. Xo'sh, keyin oxirgisi avvalgi bir ikki marta videolarda ko'rdim. O'zbekistondagi qatnashchilarimiz bo'lsa, aloqa yomon bo'lganlik tufayli gaplashish sotqin bo'lgan ekan. Shunda agar shunaqa bugun bo'ladigan bo'lsa, menimcha savollarni yozma yozsa menimcha hammaga yaxshi bo'ladi. Jasur aka shu imkoniyatdan foydalanib bitta narsani aytib qo'ymoqchi edim. O'zbekistonda Zoomga ulanish qiyin ekan haqiqatdan ham. Facebook orqali hozir live'da ko'rsatilyapti jonli ravishda. O'zbekistonda qatnashuvchilarimiz Facebook'da ham savollarini yozib qoldirishlari mumkin. O'sha Facebook'dagi savollarni bizlar moderatorlarimiz ko'rib, sizga bemalol yordam olib aytib berishadi. Shuning uchun unda yaxshi ekan. Zoomga kirish imkoniyati bo'lmaganlar ham Facebook'da savollaringizni bemalol yozib qoldirishingiz mumkin. Yaxshi bo'ldi, zo'r bo'pti. Xo'p, unda boshlaymiz. Umid qilaman, ko'pchilikka foydasi tegadigan shu sarflagan vaqtiga achinmaydigan bir suhbat bo'ladi. Xo'p, men muhim joydan boshlasam, shu 2006 yil O'zbekistonda diplomatik universitetga kirganman. Ana shu joyda ya'ni menga o'xshaganlar bo'lishi mumkin deb o'shadan boshlayapman. Diplomatiyada shu chetga chiqish shunaqa xohishi bo'lganda, birdaniga ana shu paytida bir yaqin do'stlarim, shu ana shu paytda bir endigina tanilib kelayotgan APU, Respublika universitetiga ba'zi yaqinlarim kirgandan keyin ana shu payt menda ham shunaqa imkon bo'lgan paytda topshirdim shu APU-ga 80% reduction bilan, ya'ni 80% chegirma bilan. 2009 yilda birinchi marta Yaponiyaga keldim. Va 2 yil ana shu men diplomatiyada o'qigan baholarimni transfer qilib, ya'ni perevod deymizmi o'zimiz tilida, qilib APU-ga 3-chi kursga keldimda 3-4 APU-da o'qib, keyin yana O'zbekistonga qaytdim 2011-da. I ana shu vaqtda 2 yil O'zbekistonda bir kichkina Janubiy Koreya kompaniyasida ishladim. Va 2013 yili O'zbekistondagi Yaponiya elchixonasi tarafidan tashkil qilinadigan Monbuga Kakusho yoki MEX deb ko'pchilik taniydi. Mana shu stipendiyani imtihonidan o'tib, shu rizqimizni qo'shgan ekan. Ikkinchi marta Yaponiyaga keldim. Ikkinchi safar magistraturaga, birinchi safar bakalavrida. Xo'p. Magistratura ana shu ikkinchi marta kelganim bu xalqaro, ya'ni to'g'ri tarjima qilgan bo'lsa Yaponiya universiteti bo'lsa kerak, IUJ, International University of Japan. U joy asosan bakalavr yo'q, faqat shu daigaku indilar, ya'ni faqat magistratura yoki magistratura desak to'g'ri bo'ladi. Ana shu unaqa o'quv dargohi, ana shu joyda 2 yil o'qib,
2015 yılı o'qish bitiriboq Yaponiyada. Ana shu bitiriboq menimcha ikkita joydan night deymiz oldim. Daro va hozirgi paytda ishlayotgan kompaniyamda o'sha 2015 yildan beri ishlab kelaman. Endi bu yerda bizga ya'ni bizni tinglayotganlarga qiziq bo'lishi mumkin bo'lgan tarafi ana shu o'qishlarimni aytib o'tdim. Diplomatda o'qiganman, undan keyin uni perevod qilib APU qilganman. Keyin Yaponiyada undan keyin IUJ da MBA o'qidim, magistraturada. Keyingisi yana ish tajriba. Ya'ni O'zbekistonga bir marta Yaponiyadan bitirib qaytgandan keyin kichkinagina bir qurilish sohasida menimcha buni ham o'zbekchasini topa olmadim, subpodrядчик kompaniya bor edi, shu Gumyong degan, ana shu kompaniyada ishlaganman. Va bu kompaniyada 2 yil ishlab bo'lib, Yaponiyaga kelgandan keyin o'sha ana shu IUJ da men o'qigan joyda aslida nimasi kichkina bo'lsa ham, lekin yaxshi ko'p kompaniyalar bilan yaxshi aloqalari bor. O'zini bitirgan ilamniylari orqali, ana shu ilamni orqali JPEX, Japan Petroleum Exploration Company da bir oy internship qilganman. Agar kimdir internship uchun qidirayotgan kompaniyalar bo'lsa, mana shu kompaniyani bir ko'ringlar. Sababi men o'sha IUJ Niigatada bir chekka qishloqda, ana shu joydan Tokyoga borish kelish Shinkansen bileti i bir oyga pocket money deb, ya'ni qo'pol qilib aytganda $1,400 adashmasam bergandi. I bu menimcha ko'p kompaniyalar uchun bu yaxshi internship, ko'pchilik bepul ham qiladi. Yaxshi narsalar uchun bu menga ana shunaqa imkoniyat bo'lganidan men o'zimni ana shu paytda juda bir baxtli his qilganman, omadli his qilganman, yaxshi bo'lgan. Ko'p narsa o'rganganman. Va oxirgisi hozirgi kompaniyam. Bu kompaniyam ana shu avval safarga oxirgi shu mentoringdagi adashmasam Javlonga o'xshab menda ham shu nimagadir shu omadim kelgan ekan, unaqa ko'p qiynalmaganman. Shu mana shu Vezinusga asosan ingliz tilida ishga kirganman. Bu kompaniya endi Yaponiyada ko'p kompaniyalar bor, hammasi har xil, hammasi o'ziga yarasha, o'zgacha. Bu kompaniya menga yoqqan tarafi juda ham odamni yaxshi tushunadi. Masalan, biz musulmonligimizni hisobga olib, kompaniya o'zi alohida bir joydan, bir chetidan shu musulmonlar uchun namoz o'qigan joy qilib, yana tahorat qilish uchun alohida bir tabibga chaqirib bergan. Umuman shu ana shu ishlar uchun kompaniyani hurmat qilganman. Yaxshi nima deydi? Shu imkoniyatlar bo'lgan paytida juda ham xursand bo'lganman ana shularga nima bo'lgan uchun. Xo'sh. Qisqacha aytib o'tdim menimcha va hozir yana savollar boshlanishdan avval ba'zilarini oldindan o'zim taxmin qilib aytmoqchi bo'lganim. Menga shu ayniqsa Yaponiyadagi magistratura bo'yicha ko'p savol berishadi. Yaponiyadagi o'qigan MBA bo'yicha ko'p yurtdoshlarimiz bilaman, yoki Yaponiyada yoki O'zbekistonda o'qishni bitiradida, Yaponiyada qolish uchun qanaqadir bir sabab yoki yaxshiroq bo'lgan uchun bir universitet bo'lib qolsa deb qidirishadi. I mana shu Mexni Mombukaksho, ya'ni Mexni stipendiya haqida savol so'rashadi. Shu prezentatsiyamizni keyingi nimasiga o'ta olamizmi? Mana shu. Ha. Shu Mex stipendiyasini yutish haqida hozirroq o'zim savollar berishdan avval aytib o'tmoqchiman. Ingliz tilida. Bilamiz O'zbekistonda yuridika universitetida yapon tili juda ham yaxshi o'qitiladi, sharqshunoslikda juda ham yaxshi o'qitiladi va yapon tilida menimcha ana shunga yarasha juda ham raqobat kuchli. Ana shu paytda men mana shu stipendiyani eshitgan paytim ingliz tilidan TOEFL'im bor edi. TOEFL bu IBT maksimum 120 ball bo'ladi bilmaganlar uchun. Ana shu paytda 102 olganman.
ana shu paytda men buni topshirgan paytimda o'sha aytib o'tgandik Koreya kompaniyasida Janubiy Koreya kompaniyasi ishlardim va u O'zbekistondagi investorlar ya'ni tashqaridan qaraganda investorlar bilan ishlashga juda ham yaxshi kompaniya edi. Mana shular menga juda ham qo'l kelgan ana shu imtihon paytida. Keyin yana bittasi ko'pchilik mendan savol so'raydi. Qanaqa mavzu qilsak ekan ana shu suhbat uchun o'sha Yaponiyada ana shu ayniqsa magistratura uchun topshiradigan bo'lsangiz research proposal ya'ni bilmadim ilmiy ish uchun bir mavzu tanlang deb aytishadi. Ana shu mavzuni mendan ko'pchilik so'rashadi, qanaqa mavzu tanlasam bo'ladi deb. Men o'sha meni holatimda o'zimga juda ham hamma tarafimga mos keladigan ya'ni haligi yolg'on gapirsangiz ham to'g'ri gap, ya'ni yaxshi gapirish kerak deb aytishadi-yu, ana shu paytda meni holatimda masalan Yaponiyada ozroq o'qib qaytganim, ana shu Koreys kompaniyasida ishlaganim, ana shular hammasini holatdan kelib chiqib bir mavzu tanlaganmanki, har qanaqa savolga, har qanaqa chalatadigan savolga bemalol tutilmasdan ishonch bilan javob bera olgan darajada shu mavzu tanlaganman. Menimcha mana shu meni shu imtihondan o'tishimga sababchi bo'lgan muhim faktorlardan deb hisoblayman. Keyin yana ko'pchilik so'rashadi, ingliz tili topshirsa haqiqatdan bo'ladimi yoki yaponcha shartmi deb. Yaponcha menimcha, ya'ni kecha ham shunaqa savol bo'ldi menga. Yaponcha ingliz tilida yutsa bo'ladi. Yaponcha unchalik darajada muhim emas agar ingliz tilida topshiradigan bo'lsa. Lekin ana shu yaponchani o'rganayotganingiz yoki yapon madaniyatini qiziqishingiz shunchaki tilda emas. Albatta bir nima qilgan bo'lsangiz yoki bir nima boshlagan bo'lsangiz shunchaki gapingiz emas, o'sha amallaringiz bilan isbotlab ko'rsata olsangiz, bu menimcha juda ham katta plus bo'ladi. Ya'ni bu odam faqatgina ingliz tilida borib o'qishni o'qib qaytadi emas, Yaponiyaga ham qanaqadir mehri bor ekan, rostdan ham kelajakda qanaqadir bir Yaponiya bilan O'zbekiston o'rtasida bir odam bo'ladigan bo'lsa, ya'ni emotsional bir bog'liqlik bo'ladi deb o'ylasa kerak deb o'ylayman. Shuning uchun ko'pchilik masalan yapon tilini bilmayman, lekin topshirsam bo'ladimi deb so'raganlarga bilmasang ham boshlab turgin hozir. Ana shunaqa gap chiqib qolsa, mana o'rganyapman, mana shu stadiyadaman, mana shu holatdaman hozir deb aytsang, ya'ni gaping shunchaki quruq gap bo'lmaydi, amalda ko'rsatgan bo'lasan deb. Mana shu gaplarni odatda hozir gapiraman, shu gaplarni menimcha hozir ham shu ayni vaqti, mana shu Mumbakakshoni stipendiyasini imtihonlarini vaqti, kimdir shu topshirayotgan bo'lsa, menimcha mana shular foydasi tegadi deb o'ylayman. Menimcha aytmoqchi bo'lgan gapim tugadi yo'q. Birorta savollar bo'lsa, boshlasak ham bo'ladi. Jasur aka, kattakon rahmat. Bekzod aka? Azimida. Sizdan boshlaymiz. Rahmat kattakon, Jasur aka. Tajribalaringizni ulashganingizga. Menda nimaga kirishdan oldin boshqalarga savolni so'rashdan oldin menda bitta ikkita savol bor edi. Ya'ni hammaga qiziqarli bo'ladigan savol deb o'ylayman. Birinchi savol shunaqaki, juda ko'p O'zbekistonda yurgan student talabalar so'rashadiki, Yaponiyaga men transfer qilib kelmoqchiman, 2-chi kursman yoki 1-chi kursman yoki 3-chi kursman deyishadi, lekin qanaqa transfer qilish kerak, qayerga borish kerak, nimani o'rganish kerak degan narsada juda katta muammo bor-da. Shu bo'yicha bir juda ham qisqa qilib o'zingiz tajribadan kelib chiqib shuni nima qilib bersangiz, men juda katta nima deydi, yordam bergan bo'lasiz O'zbekistondagini. Xo'p, avvalgilarda mendan ko'ra farqi ularni omadi bor, mana shu uyaj bor yoki o'sha Facebookda Yaponiyadagi o'zbeklar sahifasi bor. Ya'ni Yaponiyada hozir o'zbeklar juda ham ko'p. Meni paytimda o'zbeklar kam edi. I ba'zilardan uyalib so'ralmasdim. Hozir bemalol bermasam so'rasa bo'ladi. Ko'pchilik odamga yordam beraman deb turibdi menimcha. Xo'p, ana shu men qiyam paytim qanday qiyamman? Ana shu ya'ni old school deymiz, ya'ni odatiy yo'li universitetni
ana shu akademik savollar bo'yicha javob beradigan bo'lim bo'ladi hamma universitetlarda. Ana shularga yozganman. Ya'ni men mana shu O'zbekistonda shunaqa joyda o'qiyman, mana shu sohada. Men diplomatiyada xalqaro iqtisodiy munosabatlarda o'qirdim. APU da APM, ya'ni Asia Pacific Management, ya'ni soha tarafdan to'g'ri keladigan fakulteti bor edi. Ana shunga topshirmoqchiman deganman. Ular mendan zachet kiryimizmi? Ana shu fanlarni so'rashgan, nimani o'qiyapman? Ana shularda hammasini taqdim qilyapman. I bu juda ham oson bo'lgan. Ana shu paytda sababi ular nima so'rasa, menda uje deyarli hammasi bor edi. Ya'ni Muhammad TOEFL yoki IELTS keyin ana shu o'qigan fanlarni ro'yxati, transkript. Keyin imkon qadar agar 100% bo'lsa yaxshi, 100% bo'lmasa ana shu ozroq kontraktning 20%dan ortiq qismini to'lash kerak bo'ladi. Shu juda ham oson. Ya'ni qisqa qaytadigan bo'lsam, shu aytgandek любой университетте академик офисге хат yozib, asosan shu narsalar. Uzr, rahmat kattakon, yana bitta nima bor, aniqlik kiritadigan bo'lsa, masalan, O'zbekistonda 2-chi kursmi, 3-chi kursmi shunaqa aniq bir nimasi bormi, yili bormi? Shundan bor. Menda men afsus qilganim 2-chi kursdan emas, 3-chi kursdan topshirganim bo'lgan. Lekin ya'ni diplomatiya 5 yillik, APU 4 yillik. APU aytganki, menga sen 3 yil o'qibsan, mayli. Lekin biz seni maksimum eng uzog'i bilan ya'ni 3-chi kursga qabul qila olamiz. Ya'ni 2 yil emas, ya'ni 3 yil seni o'qidi deb qabul qila olmaymiz. Ya'ni 4-chi kursda juda ko'p konsentratsiya bor-da, sen hali job hunting, ya'ni ish qidirish boshqa narsalarga ulgurmay qolasan. Shuning uchun biz senga yordam qilishimiz mumkin bo'lgani shu joy. Yana bir do'stim meni O'zbekistonda shu diplomatiyada meni kursdoshim ozroq u yaponchani mendan ko'ra yaxshiroq o'rganmoqchi bo'lgan va u APU-ga 2-chi kursga topshirgan diplomatiyadan. U 2-chi kursga kelgan, men 3-chi kursga kelganman. Va haqiqatdan ham u yaponchani mendan ko'ra yaxshi o'rgangan, hozir u ham bir katta kompaniyada ishlayapti. Ya'ni buni aytmoqchi bo'lganim, ana shu vaqtda siz holatingizga qaraysiz. Asosan O'zbekistonda birinchi kurs bitirgan bo'lsangiz, bu yoqqa 2-chi kursga olishadi. 2-chi bitirgan bo'lsangiz, bu yoqqa 3-chiga olishadi Yaponiyaga. Meni tajribamda, lekin 3-chini bitirgan bo'lsangiz, baribir bu yoqqa 3-chiga kelasiz. Shu farqi. Rahmat, yana bitta savolim bor, shundan keyin boshqalarga o'tsak bo'ladi. Bu ish to'g'risida, ya'ni kompaniyangiz to'g'risida biroz ma'lumot bersangiz, nima qiladi, qanaqa sohada? Ey, o'sha kompaniya kirishdagi jarayon qanaqa bo'lgan siz? Ya'ni adashmasam, ingliz tilida kirgansiz-da? Ha, shunaqa, ha. Qatilmas. O'shani bir o'shanga nima berib o'tsangiz, chunki bu yoqdagi juda ko'pchilik o'zbeklar shunaqaki, ya'ni magistrga keladi Yaponiyaga, yapon tilini bilmagan holda, 2 yil keyin ingliz tilida o'qiydi, 2 yilda yapon tilini o'rganishuncha imkoniyat bo'lmaydi. Keyin nima bo'ladi? Juda katta muammo bo'ladiki, ya'ni yapon tilini bilmagan yoki chala biladi. Kim kompaniyaga bormoqchi bo'lsa, sen yapon tiling yo'q ekan dedi-da, chuto hampa dedi-ku, orada qolib ketish bo'ladi. Shunaqa. O'shani o'zingiz bir nima qilib bersangiz. Xo'p, birinchidan haligi maqtayotgan bo'lmasin, lekin avval ham aytib o'tildi bu, avvalgi mana shu suhbatlarda ham O'zbekistondan siz yaponchani bilmayapsizmi? O'zbekistondan kelayotganingizda ingliz tilini haligi ko'proq bilayotganda beton qilib kelishingiz kerak. Ya'ni yaponlar chet ellikmi bu, yaponchani bilmayaptimi, demak ingliz tilini zo'r biladi deb o'ylashadi. Ya'ni hozirgi holatda ham meni kompaniyamda ko'p tekstlar yoki o'sha qaysidir yapon kollegalarimiz qaysidir bir klientga yoki boshqa chet elga xat yozadigan bo'lsa, shunchaki atrofga qaraydida, meni ko'rib qolsa menga olib keladi shunday. Tekshirib bergin. Ya'ni ular uchun chet ellik yaponchani bilmasa ingliz tilini zo'r biladi. Bu ular uchun shu atarima, ya'ni aniq bo'lgan fakt bu. Shuning uchun birinchi o'rinda agar siz ingliz tili bilan kelyapsizmi, ya'ni shunchaki IELTS 5 bu juda ham IELTS da, ya'ni o'tdi degan narsa xolos zo'r emas, ya'ni shunaqa bilan emas, zo'r bo'lib kelsa ingliz tilingiz.
bu şart bu matematikada majburiy şart deymizmi shunaqa. Buni ustiga meni holatimda dostum shu joyga kirgandi, ya'ni shu APU'da menim jama shu hozir ishlayotgan kompaniyamda 3-4 kishi APU'ni bitirgan odam ishlaydi. Ana shularni topshirganini eshitib qolib kirganman. Ya'ni imtihon topshirganman, ya'ni dokument topshirganman bularga. Va meni ingliz tilim foyda bergan. Ikkinchidan shu kompaniya haqida eshitib qolganim bu aytaylik omad faktori deylik. Keyin yana bir tarafı bu kompaniyada menga aytishganki, bitta bizga zo'r ideya berginki, işte prezentatsiya paytida. Bizning kompaniyamiz ozroq o'rganib turib, zo'r ideya bergin, biz o'shni eshitaylik. Bizdan nima qilsak bir wow deydigan bir holat bo'ladi. Ya'ni bizga bir islohot bizga taklif qilgan deb. Shunaqa qilganman va o'tganman. Ya'ni aytmoqchiman, ana shunda ham meni aytaylik zo'r ingliz tilini yaxshi bo'lgani foyda bergan. Keyin networking deymizmi, yaxshi o'rtoqlar yoki ayniqsa ish qidirayotgan payti o'rtoqlar, tanishlar, shunaqa narsalar Yaponiyada ko'p rol o'ynashi mumkin. Ba'zida men o'ylayman, magistraturani ya'ni MBA'ni sal ertaroq qildimmi, balki keyinroq qilish kerakdir deyman. Sababi MBA'da ko'p narsa, masalan, ozroq narsa o'rganasizda ko'p narsa, ya'ni MBA'dan ko'p oladigan narsangiz bu asosan networking. Bizda ko'p exchange'lar bo'lardi universitetda. Chet eldan boshqa o'quvchilar kelardi MBA'dan. Ularni ko'rardim, masalan, bilimi juda ham hali hayron qoladi darajada emas, ya'ni sizdaqa, bizdaqa ular ham odamlar, lekin ularni universitetlarini qimmatligini sabablardan bittasi shu ularda networking yaxshi, alumni support yaxshi, ya'ni bir-biri bilan aloqa yaxshi, shunaqa edi. Shuning uchun men ish topishda meni holatimda networking katta foyda bergan deb o'ylayman. Yana ba'zi sizlarga gapirmoqchi edim, menimcha sal savolingizda zo'r yaxshi bo'ldi. Yana bitta aniqlik kiritmoqchi bo'lgan narsa, masalan, Yaponiyada shushoku dedi, ya'ni job hunting masalasi ikki xil odatda, ikki xil usul bordi. Bittasi traditsional usul, ya'ni borasiz, setsumika o'sha har xil nimalarga ishtirok, nimalarda ishtirok etasiz, nima deydi, tushuntirish nimalarda, mitinglarda ishtirok etasiz. Keyin juda ham bir necha oylik nima bordi, proses bor. Bu traditsionalni yapon tilida tugatgan bolalar uchun. Lekin ikkinchi yana bitta shunaqa nima borki, usuli borki, ya'ni kompaniya bilan to'g'ridan-to'g'ri cho'ksetsa aloqaga chiqib turib, mana shunaqa topshirmoqchiman yoki nima qilinglar, ko'ring deb prami deydiku, to'g'ridan-to'g'ri chiqish usuli bor-da. Sizda nima bo'lgan emas? Menda ya'ni bir marta Yaponiyaga kirib ketganman. Ozroq yaponcha bor edi, ya'ni ozaki yaponcha bor edi. Setsumeikai rostdan ham bo'lgan. Lekin Setsumeikai shunchaki rasmiyatchilik uchun bo'lgan bu kompaniyamda. Ya'ni ham uchun kelgan degan, ana shu Setsumeikai uchun kelganimda men o'zimga bir baddiga o'xshagan bir odam topganmanki, ana shu kompaniya haqida izlanishayotganimda ba'zi savollarim bo'ladigan bo'lsa javob berish uchun, ya'ni u odam javob berish uchun. Lekin aliga sizga savol javob bermoqchi bo'lganim, bu gibridroq bo'lgan menda. Lekin yana bitta voqea bo'lganki, men bu yana bitta Nike olganim, Auzer bankdan olganman. Unda meni kompaniyamda, uzr, meni universitetimda o'qigan bir odam ana shu joyda o'qirdi ekan, ishlardi ekan Auzer bankda va bu ham ya'ni networking deyish mumkin. Ana shuning uchun shu Auzer bank mana shu IUJ o'quvchilari yaxshi deb kelgan bizga, universitetga kelib o'zlari suhbat qilgan. Ana shu suhbatdan bir marta, ikki marta suhbat qilgan adashmasam, ana shundan uje ana shu suhbat bo'lishi bilan menga aytganki, biz seni olmoqchimiz degan. Ya'ni universitetingizda career office yaxshi bo'ladigan bo'lsa, ba'zida mana shu siz aytgan protseduralar shart bo'lmasligi mumkin. O'sha networkingning foydasi menimcha bu. Shunaqa bo'lgan menda. Rahmat kattakon. Hozir bu yerda qatnashib turgan nimalardan savol so'raymiz va bizlar menimcha Facebookdan ham ishitib turganlar bor. Agar Zoomda emas, Facebookdan ishitib turgan bo'lsangiz, Facebookdagi nimaga, o'sha comment sectioniga savolingizni yozishingiz mumkin, bu yerdan o'qib beramiz. Agar bu yerda Zoomda Saidaxon akada savol bor ekan. Aha, bu yerdagi
Sağ ol. Bemalol Saidaxon aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom aka. Yaxshi. Nazirbek, katta rahmat. Juda qiziq nimalar suhbatlaringiz uchun. Men endi xuddi sizga o'xshab ko'p O'zbekistondan beriladigan savolni sizga bermoqchiman, chunki meni javobim sizgidan boshqa bo'lishi mumkin. İkkita savolim bor. Birinchisi, to'g'risini aytsangiz, siz hali Facebookda kommentlaringizni ko'rib, nimalaringizni ko'rib, haqiqatda ingliz tilini siz aytgandek beton tilda levelda yozib, boshqa nimalaringiz bor? Shu O'zbekistonda turgan o'zbeklar uchun siz masalan ingliz tilini qaysi yo'l bilan tez, effektiv nimada o'rgangansiz? Ya'ni o'sha O'zbekistondagi sharoitdan tortib, nimalarni ishlatib, nimalarda qatnashib, qaysi kutubxonalarga borib yo kitoblar yo nima audiolardan foydalanib, nima qilib shunaqa haliga zo'r, hali yaxshi darajaga yetkizgansiz? Bu birinchi savolim. Ikkinchisi, hali aytgandek, Meksikada haliga MBA'ga haliga nima qilingan, hali o'tilgan ekan. Endi bilmayman, shu scholarship grantlarida asosan men o'ylaganim haligi ijtimoiy nimalarga ko'proq e'tibor berib, o'sha MBA emas, chunki MBA oldindan odamlar ko'p topshiradi. Shunga hali scholarship uncha kam beriladi deb o'ylagan edim. Lekin siz aytgandek, bir xil scholarshiplar shu MBA ga ham beradi. O'shani agar nima qilsangiz, keyin MBA qanchalik Yaponiyaga masalan nafi bor? Ko'pli masalan MBA o'qisam ish tezroq topaman boshqami yoki boshqa ijtimoiy yoki haligi iqtisodiy nimaga bog'liq bo'lmagan sohalarda o'qisam Yaponiyada qanaqadir hali ish topish imkoniyati ko'proq bo'ladi. Uzr, 3-ta savolim bo'lib ketdi. Oldindan. Agar uzr, ikkinchisini qaytarib yuborasmi bitta? Ikkinchisini savol tushundimmi? Sal. Grantlar MBA ga ham beriladimi yoki asosan ijtimoiy sohalarga ko'proq beriladimi? MBA ga beriladigan grantlar bo'lsa qaysilari, agar shular agar siz bilsangiz. Bo'ldi aka, tushundim men sizni. Xo'p. Birinchisi ingliz tili. Endi bu ozroq men hozir repetitorlik qilmayapman, avval qilib turardim. Shuncha hozir bemalol sirmatsam bo'ladi. ingliz tili bo'yicha aytadiganim, men 7 sinfda o'zbek turk litseysida o'qiganman. Ana shu paytida bir o'zimga juda ham menga yaqin bo'lgan bir konkurentim, o'rtog'im bor edi. Shu bilan musobaqalashish uchun juda ham ko'p boshda oz-ozdan, ya'ni boshlar yosh bolalar uchun kitoblar bo'ladi, tillari oson. Keyin sekin-sekin o'qiyinlashtirib, haligi biz universitet, ana shu biz litseyimizda, o'zbek turk litseysida biz omadimiz shu kitoblar har xil uringa moslab pastdan tepaga ketgan. Ana shulardan kim ko'p o'qish qilib o'qiy boshlaganimizda, ana shu qisqa vaqt ichida juda ko'p kitob o'qiganmiz. Ana shunda menga foydasini sezganim, masalan, men haligi ana shu paytda abituriyentlar o'qiyotgan Grant, Ali Murphy boshqa kitoblar o'qimasam ham, ana shu ingliz tilida ko'p kitob o'qiganligimdan o'zi haligi grammatik boshqa narsalar o'zi kirib qolgan ekanda, ko'pincha testni ko'rsam, xatosini, ya'ni nimadan xatoligini ayta olmasdim-da, lekin bu xato deb aytardim. Shu katta foyda bergan. Keyin bu hammaga tavsiya qilaman bilmadim, lekin men yoshligimda Eminem yaxshi ko'rardim. Shunga o'xshagan nima har xil qo'shiqlardi. Internetdan, u payt internet juda ham sekin edi. Pulsarlar bo'lsa ham shu haligi lyricsni olib eshitib, iloji boricha o'sha keep up, ya'ni o'sha bilan birga teng ketishga harakat qilardim. Keyinroq qilganim uzun-uzun seriallar inglizchada, Lost, Prison Break, ana shularni ko'rganimda subtitlesiz. Ular ham, ya'ni qisqa kinolar ko'rsangiz ingliz tilida, ular tez-tez paxpuq bo'ladi, boshqa o'tib ketadi. Lekin uzoq seriallar ko'radigan bo'lsangiz, shu sizni eshitishingizga, boshqasiga so'z boyligingizga yaxshi foyda qiladi deb o'ylayman. Ana shu meni, ya'ni hammaga har xil yo'l bo'lishi mumkin, menga shu ikkitasi yordam bergan. Ko'p kitob o'qish bilan keyin ana shu tilda qo'shiq, kino ko'rish. Xo'p, ikkinchi qismi endi bu savolingizga to'g'ri javob bera olaman bilmadim. Sababi meni holatimda men, ya'ni management bo'yicha o'qiganmanda, management bo'yicha magistratura bu MBA deb tushunganman meni holatimda va Meksika unchalik qizig'i yo'q edi. Meksika ana shu sezganim, ana shu suhbatdan boshqasini sezganim, ular o'ziga yoqqan odamga
stipendiyasini to'lab beradi. Ana shu paytda men boshqa joylarga topshirgandim, ular o'zi olmaganda, shu Mexdan topshirishdan avval, lekin Mexdan olgandan keyin ana shu ko'p universitetlar hammasi olamiz dedi-da, hammasi seni ya'ni olamiz deb turgan paytda fakultetlarni qarasam, narxlarni qarasam, eng qimmati bu MBA boshqa programmalardan ko'ra. Shuning uchun tekin kelyaptimi, eng zo'rini olaman, maksimal foydalanaman dedim-da, shuni tanladim. Keyin 3-sinf medagi qayta olasizmi? Yaponiyada MBA o'qiganni imkoniyatda haqiqatda kuchli, lekin boshqa sohalarda. Ha. Buni menga ham ko'p berishadi. Endi meni holatimda afsus kelib gapirishim mumkin. Boshqa davlatlarda, Yevropa, Amerika davlatlarida MBA ni foydasi, ya'ni ahamiyati juda ham katta. Lekin Yaponiyada bu katta deb ayta olmayman. Masalan, meni ya'ni ba'zida shu narsadan jahlim chiqqan paytlar bo'lgan, ba'zir o'zimizni nima Alloh bergan ista olamiz. Ya'ni kompaniyada men kirgan paytimda oddiy universitet bitirib chiqqan bolalar ham men ham teng oylik boshlaganmiz boshida. Va bu juda ham ko'p joyda shunaqa. Ba'zi ishxonalar eshitganman kompaniyalarni, buni MBA bor, buni PhD'si bor deb ozroq pul qo'shib beradi, katta emas. Yoki men ana shu topshirayotgan paytimda ham, ya'ni ish qidirayotgan paytimda ham ko'rganman, ba'zi kompaniyalar shunaqa MBA bo'lsa, ya'ni aytaylik masters bo'ladigan bo'lsa yoki PhD bo'ladigan bo'lsa ozroq qo'shib berar ekan oyligiga. Lekin bu men katta faktor emas deb o'ylayman. U keyinchalik masalan o'sha ishxonada, ana shu kompaniyada o'zingizni ko'rsatib yaxshi ish taqlagan bo'lsangiz, menimcha oyligingiz bemalol keep up bo'ladi, undan o'tib ketish mumkin boshqalardan. Ya'ni sizniki oddiy universitet bo'ladigan bo'lsa, ya'ni oddiy bakalavr bo'ladigan bo'lsa, boshqa master PhD'lardan menimcha oyligingiz osonlikcha keyin o'tib ketish mumkin, o'zingizni ko'rsatishingizga qarab. Yaponiyada MBA ni shunchaki u ahamiyati katta emas. Men ko'p misollar ko'rganimda. Katta rahmat. Savolingizga javob. Rahmat, sağ olun. Yana kimda savol bo'lsa, bemalol beriladi mumkin. Menda savol bor edi, Jasur aka. Bizlarga uyajgan juda ham ko'p keladigan savollardan bittasi. Siz boya aytib o'tdingiz, shu O'zbekistondan universitetdan Yaponiya universitetiga o'tganman deb. Bu yerda kelganingizdan keyin universitetni baholarini o'tkazdim deb menga aytdingiz, Yaponiya universitetiga ko'chirdingiz, ya'ni o'sha butunlay. Ko'p hollarda ko'rgan o'qi juda ham qiyin deb aytishadi. Shuna iloji bo'lsa, agar tushuntirib bersangiz, qanday qilib shuni amalga oshirish mumkin? O'zimni o'qigan universitetimni baholarini bu yerda ham ishlatishdi. Ya'ni meni holatimda men bir hayron bo'lganman. Meni baholarim birinchidan bular, ya'ni O'zbekistondagi o'qigan fanlaringizni tarjima qilib baholar yozganingizda, bular uchun muhimi qaysi fanni o'qiganing bo'lgan, bahosi muhim bo'lmagan. Keyin ana shu meni shu APU'da ikkinchi kurs bitirgan odam, ya'ni aytaylik, hozir taxminan aytaylik 24 ta kredit olish kerak bo'lgan bo'lsa, ana shu APU'dagi diplomimda, transkriptimda ana shu boshlang'ich 24 ta kreditni oldida yozilgan xolos, baho yo'q unga. Ya'ni unga A, B boshqa baho qo'yilmagan. Lekin boshqa universitetlar qanaqa bilmadim, lekin APU'da, ya'ni hozir xotiram ma'lumotga bo'lsa, menda hech ham boshqa tushunmovchilik, boshqa qiyinchilik bo'lmagan. Ya'ni ana shu APU ni student nima akademik ofisiga aloqaga chiqqanman. Ular menga shunaqa shunaqa qilasan deb yo'llanma berishgan. Ana shularni men imkon qadar tarjima qilib yuborganman. Zaverinni nima tasdiqlangan kopiya bilan va ular shuni qabul qilishgan. Hozir sizdan eshitib men ham haliga hayron qolyapman. Ya'ni menda bir esda qoladigan bir qiyinchilik boshqa narsalarda bo'lganda, ya'ni O'zbekistondagi haligi sog'ligi haqidagi nima medicinskiy spravkalar boshqa narsalar ana shu narsalarni Toshkentda faqat ba'zi joylarda qilardi. Ana shu qiyinchiliklar bo'lgan, lekin baho masalasida men APU yordam berganmi menga? Qiyinchilik bo'lmagandi, tushungan ular qilib berganda hammasini. Demak, iloji bor ekan. Ha, shu nima gazni bosinglar APU ga. Audiensiyamiz sal qizib olguncha o'zimizni naqtiramiz, savol berib turamiz. Men ha, Firdavs aka bemalol. Assalomu alaykum. Firdavs Hasanov, Moskva universiteti doktorantiman. Savol shundaki, endi hozir yapon chet eldan kelgan o'quvchilarga yapon tilini o'qitamiz. Teacher assistant bo'lib ham ishlayapman. Shu ingliz tilini o'qigan bolalar yapon tilini o'qishi qiyin
Men uchun qiyin deb ko'p aytishadi. Siz qanday bilgan mana sizdan ingliz tilini yaxshi bilgansiz, keyin yapon tilini o'rganishga to'g'ri keldi. Shunda siz qiynalmagansizmi? Bo'yna ingliz tilini o'rganish sirlarini aytdingiz, yapon tilini o'rganish sirlarini ham aytsangiz, xursand bo'lardim. Rahmat. Aldiroq uyaltiradigan savol bo'ldi. Sababi men hozir o'zimni yaponchamdan g'ururlanadigan holatda emasman. Ya'ni meni yaponcham, ya'ni ko'pchilik maqtaydi, atrofimdagilar, lekin og'zaki yaponcha menda. Ya'ni ba'zida hozir ham tekstlar, ba'zi qiyin tekstlar bo'lib qolsa, men ham Google Translate ishlataman, bilmagan kanjilarim uchun. Ya'ni bu meni ishimni salbiy tarafi deb o'ylayman. Ya'ni ishim meni yaqqol qilib qo'yganki, boshqa narsalarga konsentratsiya qilmadi, yaponcha o'qishga shart shart bo'lmagan shuning uchun. Lekin men sizga aytadigan bo'lganim, ana shu APU da aytaylik, hali aytib o'tdim, meni bir ishi diplomatiyadagi bir do'stim ingliz tili bilan kelgan Yaponiyaga va yaponchani yaxshiroq o'qiyman deb u bitta past kursga transfer qildi. Va u haqiqatdan ham yaponchasi mendan hozir ancha yaxshi, yapon tilida men yaponskiy, ya'ni yapon kompaniyasi ishlaydi. Uni holatida men ko'radigan bo'lsam, u qiynaldi boshida. Ya'ni o'sha APU da ya'ni hamma studentlarda bor. Bizda o'sha APU da 100% bermay qo'ygan ana shu biz kelgan paytimiz. Hammada o'sha nechidir foiz chegirma bor qolganini to'lash kerak. U degani hamma arbayt o'qilish kerak. O'qish bor boshqa. Ana shunaqa bo'lsa ham shu bola men ko'rganim qiynalib bo'lsa ham, kamroq arbayt o'qilib bo'lsa ham yaponcha darslarini hammasini tugatdi. Keyin bitiruvchi kursda boshqa narsalardan vaqtini ayab bo'lsa ham ba'zi fanlarni yaponcha olishga harakat qildi. Lekin boshida aytdi, qiynalyapman, gaplarni tushunmayapman dedi, lekin sekin-sekin menimcha hammasini eplab ketdi, sababi o'sha yaponchada shu-shuq qildi, ya'ni ish qidirdi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, balki menda ham bo'lardi. Birinchidan u haligi ko'p meni o'zim hayotiy tajribamdan ham birinchidan desperate bo'lishingiz kerak. Ya'ni imkoningiz qolmasa hammasini yo'lini topasiz. Odamzod moslashuvchan jonzot. Shuning uchun imkon juda ham sizda boshqa narsa yo'l qolmasa shuni yo'lini topasizda. Menda shu yalqovligim bo'lgan. Keyin ya'ni meni holat o'sha do'stimda u o'zini qiynaganda qildi. Ya'ni shuning uchun menimcha sizga ham hali yo'l bor, vaqtingiz bo'lsa bemalol qila olasiz. Shuning uchun boshqa ishtakalar bo'lsa ham shu agar qilmayaptimi shu ishni, demak yetarlicha u desperat emas ekan, yetarlicha hali yo'l bor ekan oldida. Yo'l yo'q bo'lsa hamma odam o'rganadi. Men atrofimda ko'pchilik ko'rdim. Ozroq qiynaladi, menimcha yo'li bor. Ingliz tilini o'rgandimmi, yaponcha osonroq ingliz tilidan ko'ra. Katta rahmat. Jasurka, demak hozir sizni gapingizdan endi bir narsani tushundimki, kishi majbur bo'lsa agar qilar ekan degan. Ha, men o'zim ham ko'rdim shunaqa, ya'ni atrofimni ham ko'rdim. Hozir o'zingizga keladigan bo'lsak-da, masalan, siz yaponchani uncha yaxshi bilmayman deyapsiz. Agar yapon tilini bilganingizda imkoniyatlaringiz o'zgarardimi hozirgidan? Qanchalik o'zgarardi? Hop. Buni ko'p o'ylayman, ya'ni ba'zida ya'ni men ham Tokioga borib boshqa kompaniya o'ylab ko'rsam, ya'ni boshqa bitta kompaniya o'tirmasin deb ba'zi o'ylayman. Ya'ni bu gapingiz ha, yaponchani bilganimda menda imkoniyatim ko'proq bo'lardi. Sababi o'z vaqtida men ya'ni aytdim, bitta bankdan aytib olganman, lekin men boshqa banklardan ham xohlagandim. Lekin o'sha Auzo bankda ham ba'zi shaxsiy sabablarga ko'ra o'sha bankni tanlamadim. Lekin o'zim xohlardimki, ba'zi vaqt shunaqa paytlar bo'lgan, consulting yoki shu finansga bog'liq boshqa ishlar qidirganmanda, yaponcham har doim anaqa oyog'imdan chalgan. Uni keyinroq qilaman dedimda, lekin hozir meni aytaylik, shu Chibada yashayman, juda farzandlarim bor, bog'chaga borishadi, juda ham sharoit yaxshi, ya'ni deyarli moslashib qoldim. Hozir ko'chish qiyinroq, qimirlash qiyinroq hozir menga. Shuning uchun, ya'ni lekin yaponcham bo'lganda albatta meni imkonim ko'proq bo'lardi. Meni u ko'proq menga flexibility, ya'ni nima berardi?
imkoniyatlar. Shuning uchun yapon tilini agar kimdadir shu o'ylanayotgan bo'lsa, ingliz tilida yetadi o'zi deb uni aqlmanglar. Yaponchani o'rgansa, yaponiyadamisiz, u ko'proq kerak. Endi meni holatimda meni oila a'zoyim ham shu ayolim ham yaponchani yaxshi biladi. Shu ana shu bizga meni o'zimda ozak yaponcha bor, o'sha dokumentlar boshqa narsalarda qiynalaman. Shuning uchun bilmaydi. Lekin aytaylik siz oilangizni O'zbekistondan uylanib ayolingiz olib keladigan bo'lsangiz, boshqa unda qiynalishingiz mumkin, bir o'zingizga xohlagan bo'lsa ko'p narsa. Shuning uchun yaponcha shart, u ingliz tili bilan ish bo'lar ekan, shu bilan bo'ldi amal deyman deyish noto'g'ri menimcha. Manda bitta savol bor edi, uzr, endi professional hayotdan sal shaxsiy hayot. Demak, juda ko'pchilik biladi, siz omonat servis degan bir nima bo'yicha. Men adashmasam, shu bo'yicha shuna qilasiz. O'sha bo'yicha motivatsiya nima bo'lgan, nima qilasiz? Nima o'zi o'sha haqida birozgina. Xo'sh, u hozir deyarli o'zini original nimasini haligi rozmijada rezon deb turadi-mi, nima? Nima yaratilish sababini yo'qotdi. Boshida bir O'zbekistonda o'sha Ayujada bir o'qigan do'stim bor edi. O'zbekiston i u do'stim Yapon maktabi bor edi. Ko'p o'quvchilar Yaponiyaga kelib, pul yuborishga qiynalishardi. I do'stim, "Kening, ana shu muammolardan bittasini hal qilamiz" deb, ana shu O'zbekistonga pul yuborish uchun shunaqa guruh ochgandik. Lekin bora-bora ana shu ishni asosan qilmay qo'ydim. Hozir ya'ni passiv qilib turaman. Lekin ana shu guruhni ochgandan keyin menga u paytlar menimcha uyat endi ochilayotgandi. Keyin Facebookda O'zbekiston, Yaponiyadagi O'zbeklar jamiyati bor, lekin ko'pchilik O'zbekistondan kelgan studentlar o'sha Facebook guruhlarini bilmasligi mumkin. Shunaqa holatlar ko'p bo'lardi. U bizni ana shu guruhni biznes uchun ochganmiz, lekin umuman boshqa narsalar bo'yicha savol ko'p bo'lardi. I menga yoqardi, kimgadir foydam tegsa, ko'pchilikka ana shu aytaylik O'zbekistonga bog'liq yoki Yaponiyada o'qishga bog'liq yoki biletlarga bog'liq har xil ijtimoiy muammolar shunaqa ko'p savol kelardi. Hozir ham shunaqa. Ya'ni avvallari uni bir biznes uchun ochganmiz shu guruhni, lekin hozir u o'zining mohiyatini yo'qotgan. Lekin hozir ham shu har xil savollar boshqalar kelib turadi. Imkon qadar hozir ham javob beramiz shu. Ya'ni qisqa qilib aytadigan bo'lsam, biznes ochilgan, lekin hozir u biznes passiv bo'lyapti, lekin savollar kelib turadi. Ya'ni mana shu biz eshitayotganlar bo'lsa, yana savollar chiqib qolsa, shu guruhga yozsa ham bo'ladi. Ravshan aka, savol bo'lgan Ravshan aka, rahmat. Assalomu alaykum. Jasurbek, rahmatsiz, rahmat katta. Qasa eshitdik, zo'r bo'ldi. Menda bitta savol bordi, mana siz ham bakalavrni ham bitirdingiz mana APU'da. Undan keyin MBA qildingiz. Keyin mana ish topib ishlayapsiz. Endi oldinlari ingliz tilini o'rgangan ekan paytingizda nima ko'p kitob o'qigansiz, hozir aytib berdingiz qanday o'rganganingizni. Hozirgi sharoitda siz ko'p vaqtingizni nimaga sarflayapsiz? Masalan, faqat ish uchun, oila bilanmi, yoki yana shu kitob o'qishni yaxshi ko'raman dedingiz-ku, qanaqadir kitoblarni har kuni o'qiyapsizmi o'zingizga reja qilib? Masalan, bir haftada men mana shuncha kitob tugatishim kerak deb. Ha, yo'q. Meni hozir ish almashtirmayotgan sabablarimdan bittasi, ishim juda ham oson va ko'p vaqt talab qilmaydi. Aytaylik, ishim boshlanish vaqti bilan tugash vaqti aniq. O'shandan keyin men darrov kompyuterni o'chirib boshqa ishlar qilishim mumkin. Ishim tugagandan keyin ular hech kim telefon qilmaydi menga. Shuning uchun ishdan tashqari meni aytaylik, endi har doim bir xil emas, lekin ko'proq ba'zi shu Telegramda ko'pchilik savol, yordam, boshqa narsalar ko'p kelib turadi. Ana shularda ba'zida vaqtim oladi. Keyin yana ozroq vaqtim oladigani shu Omonat Servis ozroq kichkina shu biznes bor, ana shu vaqt ba'zida olib turadi. Keyin ayniqsa hozirgi kunlarda nima deydi, bu boshqalarga ham haligi yaxshi hint bo'lishi mumkin. O'zingiz ham xabaringiz bor, haligi Udemy degan yoki EdX har xil onlayn o'quv kurslari bor. Men o'zim
yaqinda sohibam e'lon qilgandi o'sha Facebook'da. Ya'ni o'zim ham shu ba'zida shu ozroq boshqa sohalarni o'rganish niyatim bor. Shuning uchun ba'zi narsalar shunaqa o'rganib turaman. Kitoblar avvaldan o'qirdim, hozir ham ba'zida endi bu aytishga arziydigan mavzu boshqa yo'qmi? O'zimni qiziqtirgan ba'zi sohalar bor, mavzular bor. Avvaldan bir mavzuga qiziqardim. Mashhur professor bor, Norman Finkelstein degan. Shu odamning kitoblarini o'qib turardim. O'sha Facebookdagi ko'p kommentlarim, boshqa narsalar shu odamning kitoblaridan ilhomlangan. Kimdir qiziqsa, ozroq o'qishi mumkin, yaxshi nima qiladi. Lekin ba'zida shu nima aytaylik, o'zimizga motivatsiyani yo'qotib qo'ygan paytimiz, boshqa shunaqa kitoblar o'qib turamiz. Lekin u hozirgi paytda har doimgi ishim deb ayta olmayman. Ya'ni hozirgi paytda ba'zida haligi cheat deymizmi, treat deymizmi, o'sha ozroq har doim ham vaqtimni zo'r sarflayapman deb ayta olmayman, lekin shunaqamikan. Rahmat katta. Demak, hali ishingizdan tashqari ham boshqa narsalarni o'rganish mumkin. Ha, shuni bo'lib turadi aka. Tushunarli, rahmat. Yaponiyadamiz, iloji yo'q. Jasur aka, menga yana bitta savol kelyapti. Bugungi mentorlik suhbatimizning asosiy maqsadi ham o'sha ingliz tili orqali ishga kirish degan mavzu. Mana shu haqida nima maslahat bera olasiz? Masalan, hozir ko'plar juda Yaponiyaga kelishgan o'zbekistonliklar ingliz tilini yaxshi bilishadi, lekin yapon tilini bilishmaydi va qanday qilib ishga kirish yo'llarini so'rashadi. O'shalar ingliz tili bilan masalan sizga biror yana biror bilim kerak bo'lgan bo'lsa kerak, qandaydir skillar kerak bo'lgan bo'lishi mumkin. Mana shular haqida maslahat berib, ularga nima ko'rsatsa olasiz yo'nalish? Hozir ana shu bitirganimdan keyin ozroq vaqt o'tganiga ba'zilar esimdan chiqdi. Ana shu paytda ko'proq haligi logistik savollar, misollar saytlari bor edi. Ana shular menga juda ham ko'p asqotgan. Ya'ni shu hozirgi ishimga kirganimdan keyin ham ko'p marta boshqa joylardan offer olganman, nima, ishga taklif. Ularning sababi birinchidan ana shu meni misolimda ana shu mantiqiy savollarni mashq qilib turganim, shunaqa narsalar bo'lgan. Ko'p joyda bilamiz, masalan, ana shu APU'dan o'qiganda ba'zi bir marta ham shu jobga borganman. Ko'p kompaniyalarda boshlanishda kichkina test berib ko'radi, sizni mantiqiy fikrlashingizni ko'rish uchun. Ana shu narsalar menga foyda bergan, ana shu mashq qilib turganim ba'zida. Keyin yana hali networkni aytib o'tdim, undan keyin hozirgacha ba'zida shu o'zimni yaqin do'stlarim O'zbekistondan shunaqa so'rab turganlar bor. Shuning uchun ba'zida qiziqish uchun shu ba'zi veb-saytlar hozir ham esda qolgan. Ya'ni ko'pchilik bilgan Gajimpot yoki o'sha paytda Active Connector bor edi yoki boshqa shu bir qancha ingliz tilida ish topishga moslashgan bir qancha veb-saytlar, shunaqa recruiting kompaniyalar, ana shular bilan aloqani yaxshi ushlaganman. I ana shular tufayli bir necha marta o'sha ish kompaniya hozirgi kompaniyam kirgandan keyin ham bir necha marta offer olganman. Sababi shu, ya'ni bir qancha ya'ni passiv bo'lsa ham ora-orada tekshirib turish kerakki, ana shu veb-saytlarni yoki shu nimalarni ana shular menga foyda bergan va o'sha haqiqiy test qilib turganim foyda bergan. Boshqa offerlar olishimga. Shuning uchun ya'ni ingliz tilini o'zi mas'ul o'sha qo'shimcha bir nima qilib turishingiz kerak, zaynab qilmaslik uchun. Meni misolimda bu boshqalarda boshqacha bo'lishi mumkin. Mana shundan foyda bergan. Sizlarga qo'shimcha meni savollarim ko'payib ketyapti. O'zim uchun juda ham qiziq. Bu ishga kirish vaqtimda bitta yaxshi ideya berdi, fikr berdimki, meni ishga oldi deb aytdingiz. O'sha vazirning ishga kiradigan vaqtda. Shu vaqtda qaysi agar sir bo'lsa fikrni bergansiz va o'sha ish faoliyatingiz haqida ozroq gapirib bering. Vezerni yuzda eshitganmiz, akalarimiz ishlashadi. Ot havo sotadiganlarga kompaniya deb eshitganmiz. Vezer News o'zi u kompaniyaga kirishim, ya'ni men o'zimga ham qiziq bo'lganda bo'ylayman. Sababi bu kompaniya asosiy
hali uyarga dediğimizmi bu haliga nima kelagan foyda bu ochiq ma'lumot bo'lganligi uchun buni aytaman. Asosiy kelagan foyda dunyodagi nima sudoxodni, ya'ni kema kompaniyalaridan asosiy foyda. Sababi kema bitta kemani siz arendaga olaman desangiz, bir kuniga kamida 10,000, 12,000, 15,000 dollar to'laysiz. Ya'ni shu xarajat katta, o'shanga yarasha ana shu sohada pul katta. Endi ana shu bizning kompaniyamizda kema yoki avia yoki highway, ya'ni nima, magistrallar, har xil bo'limlar bor. Ana shular ya'ni o'sha sohalardagi klientlarga asoslangan. Meniki shu kemalar bo'limida, ya'ni aytaylik O'zbekiston double land lock, ya'ni ikki marta, ya'ni hammamizga sir emas, qaysi biz O'zbekiston dengizi chiqmoqchi bo'lsa, istalgan yo'nalishda kamida ikkita davlatni kesib o'tish kerak. Ya'ni biz double land lock dunyodagi ikkita shunaqa double land lock mamlakatdan bittasidamiz. Shunaqa davlatdan kelib turib, shu dengiz sohasida, ya'ni dengiz degan nima kompaniyaga bog'liq sohada ishlayotganim meni o'zimga qanaqadir qiziq tuyuladi. Shunaqa kompaniya meni bo'limimda ob-havo ma'lumotlarini shu kema kompaniyalariga sotishadi. Qanaqa? Kema kompaniyalarining har xil prioritetlari bor. Ba'zilari bir joydan ikkinchi joyga konteynerlar bo'ladigan bo'lsa, o'z vaqtida yetib borish kerak kontrakt bo'yicha. Agar o'z vaqtida yetib bormasa, shtraf to'laydi. Yoki bug'doy, ko'mir shunday tashilgan kompaniyalar bir joydan ikkinchi joyga sekin yetib borish kerak, ya'ni kamroq benzin sarflab. Ularga shunaqa ekonomik yetib borsa bo'ldi. Shoshilish yo'q ularda. Ba'zi kompaniyalar bor, masalan, mashina tashilgan kompaniyalar bor, Koreya, Yaponiyadan chiqqan mashinalar Yevropaga zararsiz yetib borish kerak. Ularga xavfsiz yo'l kerak. Yana shunaqa har xil kompaniyalarning o'zining prioritetlari bor. Va meni bo'limimda ana shularga yo'l bo'yi routing, ya'ni bu yo'ldan yursang bunaqa, bu yo'ldan yursang bunaqa deb o'rgatib turishadi. Va yana bitta qiziq tarafi meni kompaniyamda shu Rossiyaning shimoliy yo'li bor. Ana shu yo'lga biz kompaniya pul tikkan, adashmasam. Hozir o'sha Arktika erayotgandan Rossiyada katta gaz konlaridan ana shu shimoliy yo'l bilan avval doim muzlab turgan yo'l bilan hozir Xitoyga, Yaponiyaga gaz olib kelishyapti. Ana shu yo'lda bizning kompaniyaning sputniklari bor, o'sha tekshirib turadi, ko'rishi bu yo'ldan yurgan, bu yo'ldan yurgan deb. Va meni ishim ana shu kemalarni kontrakt bo'yicha yurdimi yo'qmi, shu ya'ni biznes bilan huquqni o'rtasida shu audit qiladigan bir joyi bor, ana shu joyda men audit qilaman. Umuman olganda qiziq ish va juda ham bir tarafdan, ya'ni bu ham plus ham minusi, bu juda ham o'ta nima tor doiradagi mutaxassislik. O'ziga yarasha qiziq taraflari bor shunaqa kompaniya. Ozor kompaniya haqida gapirdimda, keyin yana savolingizga yana ikkinchi qismi bor edi. Haligi ideya berganingiz, fikr berganingiz, kompaniya qiladigan vaqtingiz. Ideya bergandim, da. Menda ikkita ideya bor edi. Birinchisi, o'sha universitetda o'zim o'qiganimda ham finans bo'yicha konsentratsiya qilganligim uchun biznes, ya'ni umuman Yaponiyada bilsanglar nima yo'q. Ya'ni CAT deydi. Katastrofalarni holatida o'shlarda hech qiladigan bondlar yo'q Yaponiyada. Avvallari bo'lgan deyishadi, lekin hozir yo'q unchalik, ya'ni CAT bond deyiladi. Ana shuni kompaniyaga aytganman. Ya'ni sug'urtada, shundaymi? Ha, sug'urtada, ha. Nimaga shu weather news sohasi, ya'ni o'zi ob-havo sohasida bo'lib turib, mana shu sohaga kirmaganmiz. Shunaqasi katta bu ham yaxshi o'riyagi bo'ladi deb aytganman. Buni yaxshi qabul qilishgan. Keyin yana bittasi shu bundan 5 yil avvalmi ana shu payt Google bordi bizda, ya'ni Google Maps hozir ham chatamiz. Meni ideyalarim bittasi faraz qilgin, ertalab masalan Hakone'ga bormoqchisan, Google Map yozing Hakone deb. I senga Google Map aytib tursa, ya'ni Hakone'ga borguncha, hozir havo yaxshi-yu, lekin borguncha yomg'ir yog'ishi mumkin.
Çünkü bar gününce yağmur yağış mümkün. Çünkü o vagin. Haytelik zondik sayıban o vagin. Yani şimdi okşayan yani op hava malumatları, şu kampanyanın satellite'ları var, Sputnik'ları, başka insanlar var. Şunlar da hem aslında bir map kıyam anaka kısaydı. Customize kısaydı. Hem aslında bir package kısaydı. Odamlarga yana ham ko'proq anaqa ko'proq servis bersa deb. Sabab bu kompaniyada hayron qolaman men. Biz kompaniyamizda shu odamlarga ham shu kompaniyada bir programmasi bor, ob-havo. Odamlar ko'proq kompaniyaga foyda bersa ham kompaniyaga pul to'lashadi. Ya'ni odamlar bir joyda havo aynisa yoki aytaylik kompaniya yomir yog'adi deb aytdi, yomir yog'madi, havo aynyapti xolos. Odamlar shuni rasm jo'natib, kompaniyani o'zini datasini yaxshilashga yordam beradi, yana pul to'lashadi ular odamlar, ya'ni Yapon klientler, adi adamlar. Yani Yaponya'daki şuna kadar istihbaratçılar şu derecede bir yaşlı ki bunlar ham tutulup, ham kampanyanın mahsulatlarının yaşlanışı oradan beri yaptı, bir pul. Şuna kadar halatta onlardan yanayım yaşlı var faydalanmış. Onlar gibi kurali bir işte taklif diyemem. Ana şu payda bir numarada bahana kırıştı. Bizi kampanyamız ne kadar ana şu men kirişimden var bir sana kadar IT kampanya satı olamadı M&A'da kıynar genekken. Çünkü ne kadar kırışmadı. Lekin hazır aynı maşgullerde hazır sekin sekin Vezir News şu Cat Bond kırışken kızı koyan da hazır işlaket yaptı. Başka mesela men bazı yangıyla var. Yani ular menimcha ana shu men yangi konseptman kelganimni xatirlashgan, o'shani qilmayapti-ham. Ya'ni kreativimiz bor boshqa deb qaragan bo'lsa kerak, ana shuni qadrlashgan menimcha. Rahmat, tushundim. Menda bitta savol bor edi. Mana hozir hamma nima qiladigan paytda turibdi. Endi o'tib ketdi boyiga shushuku job hunting qiladigan payt. Lekin afsuski virus chiqib, covid chiqib hamma nimalar nima deydi? O'ylangan niyatlar, planlar o'zgarib ketib qoldi juda. Endi mana siz kompaniya ichida yurgan odam sifatida nima maysho dedim, ichki ma'lumotlarni biladigan odam sifatida nima deb o'ylaysiz? Qani studentlar tayyorlanib turgan, mana rost ishga kiraman deb turganlar yoki bundan keyin yilga kiraman deb yurganlarga qanaqa o'zgarish job marketda nima o'zgarish bo'lishi mumkin? O'sh. Endi men aytadiganim ano yaqinda mana shu mentoringda sohib chiqqandi, shu sohib aytgandi, nima? Hali ko'pchilik Facebookda e'lon qilganda ko'pchilik yozmagan yoki vaqtda nima vazifalarni qilmagan. Rost men o'zim ham ana shu narsa bo'layotgan ishlardan xavotirdaman. Shukr deyman, meni kompaniyam ta'sir qilmadi shu narsa. Meni kompaniyam ishlariga deyarli ta'sir qilmadi. Kompaniyaning ishlari davom etyapti o'z joyida. Lekin men o'zim haqiqatan xavotirdaman shu narsalardan. Va o'zim ham passiv darajada shu IT'ni o'rganmoqchiman. Shuning uchun ish qilayotganlarga kech bo'lmasa, agar ya'ni ba'zilar bu kech bo'lishi mumkin, ba'zi kech bo'lmagan, ya'ni vaqt bemalollarga IT'ni yaxshilab o'rganing. Men o'zim ham shu narsadan hali bir part-time yoki shunday hobby sifatida bo'lsa ham o'rganmoqchiman. Endi meni kompaniyamda boshqa kompaniyalarga o'xshab mana shu yerda kamroq odam olishdi va men o'zim kompaniyaning Myanmar'da bir ofisi bor edi. Ana shu ofisda meni sohaga bog'liq odamlarni train qilib, ya'ni outsource bor edi. Ana shu joyga ko'p borib keldim. Ana shu joyda yangi bir komanda tuzdim. Ularni train, ya'ni ularga ish o'rgatdim. Va menimcha, meni fikrimcha kompaniya endi bu yoqqa ko'proq u yoqdan oladi, odam oladi, ya'ni outsource qiladi. Ya'ni xarajatlarni kamaytiradi, u yoqda oylik arzon. Yaponiyadagi ishni demak uyga ham beryaptimi? Menimcha ana shu chetroqdan outsource men sohamda shunaqa bo'ladi. Shuning uchun ish qidirayotganlarga foydasi deganini bilmadim. Mana shu narsalarni ozroq o'zi ham o'ylab ko'rib, shunaqa holatlarga ham nima deymiz, shunaqa holatlarni ham hisobga olib kompaniya tanlashni maqsad beraman. Kattaroq kompaniya, ya'ni o'zim kichkina kompaniyada ishlashni yaxshi ko'rganman. Masalan, hali mashhur Jack Ma'ning gapi bor. Kichkina kompaniyada ishlasang, ko'p narsa o'rganasan deb. Men ham o'sha koreyslarda ishlaganda ko'p narsa o'rganganman. Lekin mana shu holatda ko'p ko'rdim. Kichkina kompaniyada ishlaganlar, kichkinaroq mehmonxona yoki boshqa kompaniyada ishlaganlar hali oyligini 60% olib boshqa shunaqa holatlar ko'p ko'rdim. Va menga ko'p ba'zi yapon tanishlarim men yakka emasman deb o'ylayman u. Katta kompaniyada shunisi foydada, qara anaqa shunaqa holatda ham kompaniya ishlarini asrab avaylayapti deb menga shunaqa deb aytganda yana shukr qildim men o'zim holatimga. Shuning uchun
endi ish qidirayotganlarga menimcha kattaroq kompaniyani maqsad bera olaman xolos menimcha bu holatda menimcha. Ya'ni mana shunaqa holatlar bo'ladigan bo'lsa, ishchilardan yaxshiroq holat mas'ul oladi, ya'ni yordam bera oladi. Rahmat kattakon, yaxshi nima javob bo'ldi. Ikkita savolimiz bor, oxirgi qilamiz shu menimcha. Yana bitta chiqibdi. Uchta savol chiqibdi. Birinchi savol kelgan ekan, mailga kelibdi. Tenshoku qilmoqchi bo'lganlar, ya'ni ishni transfer qilmoqchi bo'lganlar, maslahatingiz debdilar, ya'ni retaildan boshqa industriyaga o'tmoqchiman. Pros va cons, ya'ni yaxshi yomon taraflarini matoni qilib xulosa qilib bersangiz. Meni o'zimda, ya'ni menimcha agar u kishini butun sharoitlari to'g'ri kelsa, why not? Ya'ni nimaga o'shnaq qilmasin, qilsin. Menimcha ko'p narsa o'rganadi, yaxshi. Shu savol zo'r bo'lganki, nimaga o'zgartiryapsan kompaniyani? Ya'ni sen bittadan chiqib ketyapsanmi, nimaga bizdan chiqib ketmasligi mumkin? Ya'ni shunaqa haqiqiy savollar bo'ladi, juda ham chaladigan. Ana shunaqa joylarga tayyor bo'lsa, menimcha o'ylab o'tirmaslik kerak. Ya'ni ish qidiryaptimi, tenshokini o'ylayaptimi? Menimcha bunga qanday shaxsiy sabablar bo'lishi mumkin. Mana shu intervyuda bo'ladigan shunaqa holatlar, keyin ya'ni men tenshoku qiladigan paytlarimda shunaqa ba'zi o'ylagan faktorlar bor edi. Hozir hammasini eslolmayapman. Ya'ni menda shunaqa moment bo'lgan, menda sen paytlardan maslahat so'ragan holatim shu bo'lgan. Ya'ni har xil menga yoqqan kompaniyalarda ham nimaga shu kompaniyada shuncha ishlab endi chiqib ketyapsan, nimaga ishingni o'zgartirmoqchisan deb shunaqa savol so'raganlarda ba'zida men o'zim haligi off guard deymizmi, haligi hayron qolib qolgan paytlarim bo'lgan. Menga muammosi shu bo'lgan. Bu kishini haligi so'ramoqchi bo'lgan momentini bilmadim. Shunaqa holatlarga tayyor bo'lsa, menimcha ishni almashtirishni o'ylab ko'rgan yaxshi. Retailda masalan mana hozirgi daqiqa kutilmagan holatlar bo'ladigan bo'lsa, qiynalish mumkin. Menimcha almashtirgan yaxshi ishdi. Ya'ni o'ziga ham katta foyda bo'ladi. Rahmat katta. Keyingi savol. Bezdaga bitta to'ldirib ketmoqchi edim. Akbar Hoshimov savollariga 25-iyul kuni bizada mentorimiz Davron aka Musayev keladilar. Bu kishi o'sha human resource bo'limida ishlayotgan kishi va yaxshi maslahat bera oladi. Akbar Hoshimov, sizga ham taklif qilamiz. O'sha kuni qo'shilishlaringiz. Agar boshqa noto'g'ri javob bergan bo'lsam, men bu kishi aloqasi bo'ladi. Menimcha Akbar ham bizni ko'haylardan Hoshim bo'ladigan bo'lsa, IP'da o'qigan bo'lsa kerak menimcha. Tanish bo'lsa. Xo'p, keyingi savol bizdir. Islombek. Assalomu alaykum. O'zi vaqtdan o'tib chekiling. Islombek, Jasurbek taniladi, aka bilan ko'rishganimizda virtualancha muloqotda turamiz. Aka ko'pchilikka foydasi tegib turadigan inson, Telegram guruhlarida, Facebookda ham rahmat katta aka. Bugungi webinar ancha foydali bo'ldi ko'pchilikka, ayniqsa yapon tilisi, nochorroq ingliz tili bilan harakat qilaman deganlar uchun foydali bo'ldi. Aka yana bir qo'shimcha qilmoqchi edim, savol masa, hozirgi momentda hali shu shok qilayotgan bolalarga sizning usulingiz menimcha yaxshiroq ish bersa kerak deb o'yladim. Ya'ni qanaqa hozirgi vaqtda ko'p kompaniyalar уже minusga kiryapti, ortga ketyapti. Ularni olib chiqib keta oladigan ideya bersa, menimcha yana ham kelsa bo'lsa kerak. Sizning usulingizni qo'llash o'rinli deb o'ylayman. Ya'ni qandaydir o'sha kompaniyani tortib keta oladigan ideya berib turib, olib chiqib keta olish keyingi yetib olish muammoda. O'sha joyga rostdan networking menimcha kerak. Rostdan. Yetib ana shu joyga yetib olish muammo. Ya'ni men o'z mahotimda ham mendan ish so'raganlar bo'ldi. Men ana shunda men kompaniyamga aytdim, men ko'haylarim bor, shu qay qilmoqchiman bo'ladim desam, ular aytdi, unchalik xohish bildirishmadi. Ha, mayli, dokumentni topshirib qo'ysin, bu yoqqa o'ylab ko'ramiz deya. Lekin men o'zim ish o'qishga kirgan payt, ya'ni ishga kirgan paytimda haligi sezon ya'ni sezondan boshqa holat bo'lganda ham men o'zim kuzda, ya'ni meni o'qigan joyimning bitta minus tarafi IUJ yozda bitirardim. Ya'ni bahorda hamma ish qilar ekan paytida menda hamma haligi sessiyalar vaqti qolib, sal noto'g'ri bo'lgan menda timing. Shunaqa bo'lsa ham meni bular jon deb ish qilgan, yozda bitirib, ya'ni ko'p narsalarga noto'g'ri vaqt bo'lsa ham, meni kompaniyam o'sha payt odam kerak edi, jon deb ish qilgan. Lekin hozirgi paytda shu siz aytganingizdek, noto'g'ri vaqt umuman hamma uchun. Keyin ba'zilarga ana shu suhbatgacha yetib olish muammo bo'lishi mumkin. Men o'zimda ham ko'p muammo bo'lgan, shunaqa suhbatgacha yetib olish o'zim xohlagan kompaniyalarda, orzu qilgan kompaniyalarda. Shuning uchun senpaylardan yaxshi foydalansa, menimcha nasib qilsa hammasini yo'l topiladi. Rahmat kattakon. Salomat bo'ling sizlar. Menimcha savol keldi-yu, chatda.
Yapon üniversitelerde fakat İngiliz tilini bilip xohlagan yo'nalishda o'qish mumkin. Bu Ha bu umumiy savol ekan, albatta. Bu savol bo'ladigan bo'lsa, Facebookda yoki bu yerda masalan yana so'rab nima qilishingiz mumkin. Menimcha vaqtimiz ham bo'lib qoldi, biroz vaqt o'tibdi. Jasur aka, sizga kattagan rahmat vaqt ajratib kelganingizga, juda ham. Sizlarga ham salomat bo'linglar, xormanglar. Zorabek, oxirgi gap sizda bo'ladi. Kattakon rahmat Jasur aka. Haqiqatan ham juda foydali bo'ldi deb o'ylayman. Yana shu hozirgidek nima deydi, vatandoshlarimiz uchun qilib kelayotgan yordamlaringizni ayamang, bundan keyin ham yana hamkorlik qilaylik. Kattakon rahmat. Tarjamiylar, duolarimiz mayli. Sizlarga omad hamilarga. Shu imkoniyatdan foydalanib, kelasi haftadagi mentoring haqida ma'lumot berib o'tmoqchi edim. Kelasi hafta shanba kuni Nozim aka Xo'jayev akamiz juda ham tajribali Yaponiyaning katta mashhur kompaniyasida ishlagan akamiz chiqadilar. Toyota Tsusho kompaniyasida. U kishi Singapurda ishlaganlar, hozir Toshkentda o'sha o'zlarining kompaniyalarini boshliq o'rinbosari bo'lib ishlayaptilar. Toshkentdan aloqa chiqadilar. Kelasi hafta asosida barchangizni qo'shishlaringizni kutib qolamiz. Rahmat katta. Jasurga yana bir marta rahmat sizga. Kattakon. Xo'p, salomat bo'linglar. Sağ olun, emanet olun.